tarixda yengilmagan qo'mondon bor. U mag'lubiyat nima ekanini bilmasdi. Uning ismi aytilsa, imperiyalar titrardi. U yuzlab janglar o'tkazib, musulmonlarga eng katta zarar yetkazganlardan biri edi. Lekin keyinchalik hammasi o'zgardi. U muslim bo'lgach, to'xtatib bo'lmas darajaga chiqdi. Jang maydonlarida strateg va jasorat timsoliga aylandi. Rim va Forsni tiz cho'ktirdi. U faqatgina dushmanlarni emas, shubhalarni, qo'rquvni va chegaralarni ham sindirdi. U Allohning qilichi Xolid ibn Valid edi. U aytdi: "Qancha janglarda qatnashdim. Tanamda nayzaning uchi, qilichning izi tegmagan birorta ham bo'sh joy qolmadi. Ammo menga shahidlik nasib etmadi. Endi esa to'shagimda tuya kabi jon beryapman." U ummatga haqiqiy o'rnak bo'la oldi. Vafotidan so'ng aytishdi: "Bundan keyin hech bir ona Xoliddek kishini dunyoga keltira olmas" deyishdi. Endi o'ylab ko'ring, bu gapni ular qanchalik to'g'ri aytishdi. Biz ham u kabi bo'la olamizmi?